Assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan youtubeda yana sardor davronov kanali kanalimda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib bitta laykni bosib yuboringlar videoni boshlayiunda o'tgan videom telegram haqida bo'lgan edi endi ko'pchilik imo haqida so'radi imoni uh, yashirin funksiyalari ikkita uchtasini aytib o'tamiz birinchisi mana bu har xil reklamalar bor to'g'rimi bu reklamalar har kuni kelib turadi kimgadir yoqadi kimgadir yoqmaydi shularni o'chirishni o'rgatamiz birinchisi mana bunga kiramiz настройка chap tomonda pastda насtrойка bo'limi bor bu hozir aytib o'tishim kerak o'sha play marketda eng so'nggi versiyasi iymoni shunga qarab sizlar ham o'rganishinglar mumkin yuklab olib nастрой kirganimizdan keyin уведомления bo'limiga kiramiz xo'sh bu yerdan tushib kelaveramiz mana bu yerda bo'lim bor уведомления оп история ana shu птичка ikkitasini o'chirib surib qo'yami bunisini ham mana bunisini ham o'chirib hmm. qo'yamiz mana manbuni o'chirdik ikkalasini qaytib chiqib ketamiz hmm. endi mana shu xabarlarni bir marta kirib ko'rsangiz bo'ldi o'sha eng so'ngisi bo'ladi qaytib sizga xabarlar bezovta qilmaydi sizni ortiqcha endi imoda onlayn bo'lganini berkitish ikkinchisi yana nastroйкаga kiramiz bu yerda nastroyka bo'limi xo'sh bu yerdan mana bu bo'limga kiramiz bosamiz mana bu yerdan aytapti, вы последний raz в сети bosamiz shuning ustiga va niktoga qo'yamiz bo'ldi bizni onlayn bo'lganimiz hech kimga ko'rinmaydi endi juda ham oson yana qaytib chiqib yana qanday misol uchun siz birovga xabar yozsangiza to'g'rimi hozir любой birodamg birovga xabar yozsangiz mana bu yerda птичка bo'lib ikkita птичкаcha bo'lib turibdi mi? to'g'rimi misol uchun tasavvur qiling ana shu masalan sizga birov xabar yozsa siz mana shuni ko'rasiz lekin ko'rmaganday qilishni ko'rsataman siz u xabar uni xabarni do'stingizdan kelgan xabarni ochib o'qiysiz lekin siz do'stingiz siz buni o'qiganingizni bilmaydi xo'sh nastroyk kiramiz yana bu bo'limga hozir mana mana bu bo'limidan mana mana shunga bitta bosamiz niktoga qo'yamiz bo'ldi sizda o'sha xabaringiz o'qilmaganday qilib ko'rsatadi xo'sh yana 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 nimalar qoldi bu yerdan yana kiramiz nastroykadan настройka imo bo'limi bor imo akkauntni udalit qilish bor bu yerda imo akkaunt удаlit imo bu yerda ustiga bosib telefon nomrni yozasiz va imo udaliт bo'ladi ko'plar shuni o'chirishni ham bilmaydi imoni o'chirib yuborishni Uh, bu yerda hozir um, yana bir yangi versiyasida yangi bir yangilik создать gruppа chat oldin juda murakkabroq edi endi juda ham shuni ustiga bossak juda ham oson masalan bolshay gruppa deyapti katta gruppa доступна для поиска deb yozyapti mana bu yergaana shu yozldi bu degani o'sha qidiruv tizimi orqali topish besh yuzta besh yuztagacha odam qo'shishiz mumkin ekan bu yerda oddiy gruppa shaxsiy gruppa lichkali bo'ladi o'sha shaxsiy ссылka orqali o'tib tanishasiz chaqirish maksimum yuzta uchasтник bo'lishi mumkin yuzta odam bo'lishi mumkin ekan juda ham ustiga bitta bosib gruppa ochib olishlaring mumkin bu yerda live bo'limidan пряmoy translyatsiyaga chiqishlaring mumkin juda ham zo'r yana настройкаdan mana bu yerdan yozdik o'zgartirib yuborasizlar yana bu yerdan bular hamma mana bu yerdan avatar bo'limidan o'sha rasmni misol uchun hozir ko'rsataman mana sizga mana bu yerda kimni rasmi chiqib turibdi to'g'rimi siz ana shuni ko'rmaydigan qilishingiz mumkin nastroykga kiramiz nastroyka confidentia avatarga bosamiz xo'sh bu yerda masalan <mí> VC hammaga o'sha avatar rasmingiz ko'rinib turibdi bu yerda faqat deb maykada qo'ysangiz faqat kontaktlaringiz ko'rinib turadi nikto qo'ysangiz hech kimga sizni rasmingiz ko'rinmaydi shu tomonlari ham bor bugungi videomizda o'rgatmoqchi bo'lgan narsalariz shular edi video yoqqan bitta like bosamiz kanalga obuna bo'lib qo'yamiz qiziqarli videolar bo'ladi Bundan da qiziqarli bo'ladi salgina foydasi teggan bo'lsa videoni bitta layk bosoranglar layk like bosib bo'ldinglar degan umiddaman rahmat hammaga